Bundan 100 yil ilgari, 1910-yili, ya'ni 4 yildan keyin 100 yil bo'ladi. 1910-yili bahor paytida Germaniyadagi fohishalar, bu fohishalarni boshlig'i Klara Setkin degan ayol o'sha vaqtidagi Germaniya davlatini kansleriga fohishalarni to'plab turib, namoyish qilib, lozung ko'tarib chiqdi: "Bizni hamma fohisha deydi, bizni hamma ermak deydi. Biz uchun bir kunda ajratib bergin, shu kunda biz bayram qilamiz", dedi. Germaniya kansleri 8-mart kunini ayollar, fohisha ayollarni bayram kuni qilib berdi. Bu 1910-yil bo'ladi. Oradan 7 yil o'tib Rossiyada inqilob bo'ladi, revolyutsiya bo'ladi. Lenin g'alaba qilib, inqilob qilib chiqadi. Oradan 17-yildan keyin 12 yil o'tib 29-yilga borganda O'rta Osiyo davlatlari ham qo'shiladi Rossiyaga. SSSR degan davlat tashkil bo'ladi. Mana bu davlat tashkil bo'lishligi bilan kelgan siyosat kommunistik dinsizlar siyosati hukmronlik qiladi. Bu siyosatda erkaklar bilan ayollarning huquqi barobar deb konstitutsiya qabul qiladi. Ana ayollarning ham huquqini barobar qilib olinadi. Ayollarning huquqini barobar qilib olingandan keyin endi ayollar paranjda yurmasin, zavodga chiqib ishlasin ular ham. Fabrikalarda ishlashsin dedi. Endi zavodga borib kelish uchun, fabrikalarga uyidan chiqib borib kelishlik uchun tramvaylarda, avtobuslarda borib kelishlikka ularni paranjilari, chimmatlari xalaqit beradigan bo'ldi davlat uchun. Qarasa, biz kommunistik davlat bo'lsak, erkak bilan ayolning huquqi bir bo'lsa, ana endi yerlardan hamzalarni chiqarishdi. Hamzalar chiqib 8-mart kuni ayollarni bayrami kuni, bu kunda bayram bo'ladi. Bunga mana bu paranji bilan chimmat xalaqit beryapti deb turib, shu kuni chiqib yoqtirishdi. Paranjilar yoqildi. Chimmatlar yoqildi. Ayollar ozod bo'ldi. Yuzlari ochildi. Ana she'rlar bitildi. Keldi ochilur chog'ing, o'zliging namoyon qil. Endi seni ochiladigan vaqting keldi. Endi hammaga yuzing qanaqa, ko'zing qanaqa, labing qanaqa, qomating qanaqa, endi o'zligingni namoyon qil. Ko'rsat o'zingni. Mana shunda majburan ayollarni uylaridan paranjilarini olib chiqib, yoqishib, ayollarni ochiq ko'chaga chiqarishlikda bir qancha mo'mina, muslima ayollar, hayoli ayollar ochilib, hamma yo'g'imizni nomahram erkaklarga ko'rsatib, oxiratda jahannamda yongandan ko'ra mana shu dunyodagi yonib ketaylik deb o'zlarini o'zlari o't qo'yib yuborgan ekan onalarimiz. Alloh rozi bo'lsin o'sha onalardan. Iymoni zaif odamlar ana endi ayollar bilan birga avtobusda o'tiradigan, maktablarda 10 yil bir yigit, bir qiz oktyabryat bo'lib, pioner bo'lib, ko'kragiga Leninni rasmini 5 yulduzni taqib o'tiradigan bo'ldi. 10 yil qizlarning hayotini maktabni o'zida, sovet maktabida hayotini, iymonini parchalab, yo'q qilib, iymonsizlar, dinsizlar mamlakati, dinsizlar olami tashkil bo'ldi. Ana endi 8-mart kuniga ayollarni, qizlarni kiyintirib, chiroyli atirlarni septirib, ana endi o'yin kulgu qilib, erkaklar ayollariga bayramingiz bilan deb ularni tabrik qiladigan bo'ldi. Bu degani aqidadan kelib chiqib yuzingiz ochilgani, dindagi Allohni hijob degan shar'iy hukmini buzganingiz muborak bo'lsin degani bo'ladi. Ayollar jamoatiga qo'shib, o'sha kuni ayollar bilan to'planib, bayram qilib, o'yin kulgi qilib, siz bugun ozodsiz degani fohishaligingizga biz rozilik degani bo'ladi. Fohishalar bayramini bu fohishalik bayramingiz bilan Klara Zetkin boshlagan buni, birodarlar. Germaniyadagi 1910-yildagi fohishalar to'planib turib bizga bir kunda bayram qiladigan bayram bo'ladi. Qiyomat kunida kim xotinini o'sha Klara Zetkin fohishalari bilan birga turishligini xohlasa, xotinini, qizini, singlisini, qarindosh urug'ini bayram bilan tabriklasin. Kimda iymon bo'lsa agar, yop yuzingni. Bu fohishalar kunida umuman bu kunda sen ko'rinmagin desin. Agar iymoni bo'lsa, hayoli bo'lsa, hayosi bo'lsa. Endi aqidadan kelib chiqib, mana shu fahshlarning kunini eslab, o'sha 1910-yildagi Klara Zetkin boshlagan fohishalar kunini eslab, ana shu kundagi ahvolni xotiniga, qiziga nisbat berib bayramingiz bilan deganlar uchun mana bu yerdagi oyatga qaytamiz edi. Iymonlik muslima ayollarga ana shu fahsh so'zlarini keltirgan odamlar uchun mana bu dunyoda ham alamlik azob bor, oxiratda ham alamlik azob bor deyapti Alloh taolo.